Мен алдым бар деп айта алам, чүнки Шавкат Мурамов үчүн акыркы убакта ушу бир айдын ичинде кабыл кылган бир иктисадият боюнча 2-3 карарлары ушу агарда ушу боюнча кетадиган болсо, бул жүдө ижобий өзгөрүштөргө асас боло алат. Масалан, халги кышлык кожолук маселелерин экспорт кылгандан мажбурий сатышны 50%-дан 25%-ге түшүргөнү. Анда шуну нолго түшүргөндө жана жакшы болорду, колпогубузду асманга атарды. Энди 25% хам бу анча жеңил болорду. Кийин мамбы кичик ба орто бизнести молиялаштырыш боюнча тапшырыкны бергени мамбы 3 айдын ичинде. Кийин шу экспорт импорт операцияларын хам либерализаторлаштырыш боюнча тапшырыкны бергени 3 айдын ичинде таклифке киришчи. Бу менимче шу бир өзгөрүштөрдөн Lekin o'tmishda xususan o'sha siz O'zbekiston Moliya vazirligida ishlab yurgan paytlaringiz ham marhum prezident Islom Karimov tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlashga doir, demak, iqtisodni liberallashtirishga doir juda ko'p farmonlarni, qarorlarni chiqargan, lekin bularning birontasi hozirgacha ishlamagan. Hozirda janob Mirziyoyev imzolayotgan, demak, qarorlar ishlaydi deb qanchalik ayta olamiz? Энди уну şu 3 айдан кийин айта аламыз. Кайта şu кабыл кылынгандан кийин агарда şu hayatga tatbiq etiladiganlarni. Энди мен мына қандай нәрсе борды? Қайсы бір қарарлар бор, олар шығарылады де, уны бажарышы şu жойлардағы хокимият вакилларға беріледі. А қайсы бір қарарлар бор, топа-тоғры харакат қыладыган. Масалан, 50%-дан мажбурий сатышын 25%-ге енді ол реаллик. Uni ertaga ishga tushadimi tushmaydimi deb kim aytmaydi, u ishga tushdi. Ko'p mana masalan shu men endi o'zim moliyachi bo'lgandan keyin moliya sohasida kredit berish, erkinlashtirish, pul aylanishi erkinlashtirish, konvertatsiyani erkinlashtirish masalasi shu 3 oy ichida amalga oshirsa, unda biz xulosa chiqarsak bo'ladi, o'zgarishlar bo'ladi deb. Endi ko'pchilik tahlilchilarning fikricha O'zbekistonda iqtisodni, demak, ko'tarishni yoki iqtisodiy islohotlarni korrupsiya darajasini kamaytirishdan boshlash kerak bo'ladi. Lekin biz hozirgacha janob Mirziyoyev korrupsiyaga qarshi kurashga doir biron bir qaror yoki farmonni imzolaganini ko'rmadik. Aksincha, demak, o'tmishda korrupsiya ayblovlari bilan, demak, hokimiyatdan, hukumat tarkibidan chiqarilgan lavozimlardan chetlatilgan mulozimlarning hukumatga qaytayotganini ko'rayapmiz. Siz nima deb o'ylaysiz? Ya'ni korrupsiyaga qarshi jiddiy kurash boshlanadimi O'zbekistonda yaqin orada? Endi shu misollar esa bizni shu korrupsiyaga qarshi kurash yo'q ekanini ko'rsatib turibdi. Endi bu O'rta Osiyo, faqat O'zbekiston emas, O'rta Osiyo respublikalari hammasidagi bor narsa bu reallik. Endi bundan biz shu bir O'zbekistonda shu qarshi kurash bo'ladimi degan edik, endi umidimiz ozgina so'ngandek bo'ldi. Endi Qozog'iston, demak, sobiq moliya vazirining bashorat qilishicha yaqin kelajakda O'zbekistondagi aholi orasida tadbirkorlik faoliyatining surat bilan o'sishiga guvoh bo'lamiz. Nimaning hisobiga bo'ladi bu kabi o'sish? Qaysi mablag', sarmoyalar hisobiga bo'ladi sizningcha? Ming afsuski, endi men Zinolloh Karimjonovning ishiga hozircha bir endi umid desak bo'ladi-da. Uni real ishga oshirish qadamlari hali O'zbekistonda men ko'rmayapman. Men bir misol keltiray. Shavkat Miromonovich Oliy Majlisda birinchi o'zini so'zlarida aytgan so'zlarida shu biz chet eldan qarz olmaymiz, biz o'zimiz harakat qilamiz degan tamoyilni hali davom ettiramiz dedi. Bu investitsiyaning kelishiga juda katta cheklovlar qo'yiladi degan so'z. Investitsiya kelmasdan O'zbekistonda shu tadbirkorlik, uning ichida hali kichik va o'rta biznes rivojlanadi deyish qiyin. Ko'pchilik umid qilayotgan o'sha so'mni konvertatsiyasi qachon amalga oshishini kutishimiz mumkin? Buni uchun umumiy hamma mana bu tadbirkorlikni liberallashtirish kerak. Masalan, paxtani eksportini qaysi bir o'rtada turgan halgi kompaniyalar, masalan, halgi o'z ekspo import, o'z donavand deganga o'xshagan emas. Shu o'zi o'ndirayotgan halgi fermerlar, shular eksportga ruxsat berildi degan vaqtda biz bilishimiz mumkin, ha, O'zbekistonda shu eksportdan tushadigan mablag'lar real kelib, uni real valyuta halgi valyuta almashtirib, real kurs bo'lishi mumkin deganga o'zidan o'zi bugun ertaga shuni real kursga o'tinglar degan narsa bo'lmaydi. Ya'ni buning uchun katta mablag'lar talab qilinadi, siyosiy irodadan tashqari. Endi mablag' talab qilinmaydi. Xo'p, biz xato qilamiz, unga mablag' kerak deb. Mana Qirg'izistonda umuman mablag' yo'q.
tojikistonda umuman mablag' endi tabiat shunaqa yo'q, lekin konvertatsiya erkin qirg'izistonda. Nimaga ular bu tizimni shu boshidan tuzib keldi? Juda o'zbekistondan ikki barobar kambag'al davlat qirg'izistonda, endi yalpi ichki mahsulotni odam boshiga chaqqanda o'zbekistonda 2,5 million, ularda 1,200 dan. Lekin konvertatsiya erkin, kichik va o'rta biznes rivojlanyapti. Endi mana o'sha qozog'istonlik sobiq mulozim bashorat qilgan o'zbekistondagi soya iqtisodiyotining legallashuvi uchun hozirning o'zida ko'rilgan tadbirlar yetarlimi sizningcha? Yana nima qilish kerak? Yo'q, yetarli emas. Bu yetarli emas. Hozircha bu saylov oldi, endi PR demayman-u, real shaklar bo'lyapti, real harakatlar bo'lyapti. Shuningdek, saylov oldi harakatimi degan bir ozgina gumonim bor. Ya'ni buni faqat saylovlardan keyin ko'rishimiz mumkin. Endi shu 3 oydan keyin, agarda Shavkat Mirziyoyev prezident bo'lgandan keyin, agarda shu bo'yicha qarorlar chiqarib, shu bo'yicha o'zgarishlar bo'ladigan bo'lsa, undan biz umid kutsak bo'ladi, lekin umid kutish kerak albatta. Endi O'zbekistonga xalqaro moliya tashkilotlarining kreditlarini olish qanchalik oson bo'ladi sizningcha? Buning uchun hukumat nimalar qilish kerak bo'ladi? Endi bu juda murakkab masala. Masalan, kredit berish uchun uni qaytib olish imkoniyati bo'lish kerak. Uni siz masalan bir tadbirkor bo'lsangiz, chet ellik hali shu xalqaro moliya institutlaridan yo bo'lmasam boshqa bir chet el investorlaridan bir investitsiya olish uchun uni dividendni qaytarib beraman degan umid ishonchingiz bo'lishi kerak. Uni dividendini, uni foizini qaytaramaydigan bo'lsangiz, qalbi komissiyaga bittasidan ruxsat so'rab, buni 3 oy to'ray kutadigan bo'lsangiz, hech qanaqa investitsiya kelishi qiyin. Endi mana Janubiy Koreya bilan Rossiyaning orasida, O'zbekiston chalat orasida shunaqa bir nima deydi, gentlemanlik kelishuv bor. Ular yo'lni topyapti, mahsulotni hisob-kitob qilyapti. Boshqa yo'l yo'q. Uni ichini erkinlashtirish kerak.